Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugun sizlarga men Disk Chorasim tog'asi Zuhriddin Salohiddinov umurtqa pog'onasida kuzatiluvchi Bechterev kasalligini mashqlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Va'da bergan edik, biz ana shu va'damizga muvofiq mana shu mashqlarni bugun sizlarga tayyorlab kelganman. Mana shu mashqlarni qo'ldan kelguncha sizga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Video yoqsa video so'ngida yoqdi degan kommentariyani yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Demak, biz boshladik. Mashqlarimizni demak boshladik. Bizda birinchi mashqimiz hozir 10 marotaba oldinga, 10 marotaba orqaga bajariladi va bundan keyingi mashqlarimiz kompleks mashqlar sifatida davom etib ketaveradi. Ko'rgan mashqlaringizni 10 marotaba 10 marotabadan ketma-ket bajarishingiz mumkin. Demak, Bechterev kasalligiga birinchi mashqimizni ko'rsatamiz. Qo'llarimizni yonga tushirgan holatda yelka qismimizni oldinga aylantirishimiz kerak bo'ladi. Bunda imkon qadar umurtqa pog'onamiz ko'krak qafas ishlashi kerak. Umurtqa pog'onamizni ko'krak qafasi, masalan, yelka qismimiz ortga ketganda ko'krak qafas oldinga, yelka qismimiz aylanib oldinga kelganda ko'krak qafasni orqaga tortishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 va hokazo 10 va xuddi shuni ortga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bilasiz, Bechterev kasalligida umurtqa pog'onalar qotish yuziga keladi. Ana shu umurtqa pog'onalari qotib qolmasligini oldini olish uchun umurtqa pog'onamizni yaxshilab ishlatishimiz kerak bo'ladi. Va ishlatish jarayonida maksimal darajada ishlatishingiz shart emas. Birinchi bo'lib yengil-yengil uni ishlatishimiz kerak. Masalan, umurtqa ko'krak qafasimizni oldinga chiqarish kerak ekan deb, oldinga chiqarib, keyin aylantirib ortga qirg'izib, sog'lom odam ham buni qilishga qiynaladi. Shuning uchun o'zingizni charchatmasdan, og'riqlarga duchor bo'lmasdan asta-sekin bajarishimiz kerak bo'ladi. Demak, ikkinchi mashqimizga o'tamiz. Ikkinchi mashqimiz qo'llarimiz yonga, tirsaklarimiz yelka baravar ko'tarilgan bo'ladi. Panjalarimiz esa yuqoriga qaratilgan, boshimizni, bosh qismimiz ko'zlarimizning to'g'risida bo'ladi. Demak, bunda stolga, stulni orqa suyanchig'iga suyanmagan holatda tekis ko'krak qafasimizni oldinga chiqarib turamiz va ortga itaramiz. Mana ko'krak qafasimiz ishlashi kerak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Demak, 3-chi mashqimizga o'tamiz. Do'stlar, bilyapsizlar, bu kompleks mashqlar. Demak, 10 marotaba 10 marotabadan boyagi mashqlarimizga qo'shib-qo'shib bu mashqlarni davom ettiramiz. Demak, 20 ta mashq qildik. 2 ta mashqni 20 marotaba qildik. 10 ta 10 tadan. Bu 3-chi mashq hisoblanadi. Qo'llarimiz belgi qo'yilgan va o'sha ko'krak qafasi hamda yelka umurtqalarini ko'krak qafas va bo'yin umurtqalarini past qismini asosan yonga aylantirishimiz kerak bo'ladi. Bunda yelkalarimiz ham aylangan holatda amalga oshiriladi mashqimiz. Ket 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Demak, 4-chi mashqimizni sizlarga mutaxassis sifatida ko'rsatib o'taman. Qo'llarimizni oldinga yoyib, ikkita panjamizni juftlagan holatda, demak, ketdi. Navbatma-navbat bajarishimiz kerak. O'ng qo'limizni ortga borguncha 180 gradusga aylantiramiz va chap qo'limizni. Demak, ketdik. 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 Ko'rdingiz, qo'llarimizni ortga 180 gradus aylantirishimiz kerak. Kuraklar hamda ko'krak qafas qismi ishlaydi. Bexter kasalligida ko'proq ko'krak qafas qismi bukurlik bo'lib, ortga ketib, mana shunday bukurlik bo'lib qotib qolinadi. Mana shunday yuriladi. Ana shu jarayonda shuni ko'p ishlatsak, umurtqa pog'onamizning ko'krak qismi yumshab, har doim bexter kasalligi bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Keyingi mashqimizni ko'rsatamiz. Qo'llarimizni yelkaga qo'ygan holatda yelkamizni navbat-navbat chiqarib tushiramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Demak do'stlar, agar qiynalmasangiz, bu mashqlarni bemalol sonini ko'proq bajarishingiz mumkin. Umurtqa pog'onamiz qizib, juda ham mazza qiladi. Mashq tayyorlanayotgan jarayonimizda ham, hozir ham juda ham umurtqa pog'onamizni qonaylanganini his qilyapman. Bu holat sog'lom inson uchun ham juda ham yaxshi. Umurtqangizda sal qotish yuzaga kelganini his qildingizmi? Demak, shu mashqlarni davom eting. Keyingi mashq Bunisi esa bo'yin qismimizga bo'ladi mashqni. Faqat ko'krak qafasi emas, bo'yin qismimiz mana bunday qotib qolib, o'nga, chapga burilishlar yo'q bo'lib qolgan paytda ko'proq bu mashqdan foydalanishimiz kerak. Yo'q bo'lib borayotgan paytda. Demak, buni bo'yin qismimizga burilish berish uchun amalga oshiramiz. Demak, ket. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Bu mashqni bajarishda bo'yinlarimiz qirsillab, umurtqa pog'onalari yumshaydi, boshimizga qon o'tib, uyqular yaxshilanadi. Shuning uchun oxirgi bu mashqimizni ko'proq bajarishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ketdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Demak do'stlar, mana shu mashqlarimizni ko'rdingiz, mashqlarimiz qisqacha o'sha umurtqa pog'onasini aylantirib, yelkalarimizni aylantirib, umurtqa pog'onasini ishlatish, ko'krak qafasini oldinga chiqarib kirg'azish yoki o'sha aylantirish qismlari qo'llarni ortga bajarishimiz bularning barchasi bexterf bo'lib, umurtqa pog'onalarimiz qotib qolmasligi, bo'ynimizni esa qayrilishi yaxshi bo'lishi uchun yordam beradi. Sizda umurtqa pog'onangiz shamollashlardan yoki modda almashinuvi pasayganidan qotish boshlanyaptimi? Qandaydir egilishlar qiyin bo'lyaptimi? Shu mashqlarni bajaring, umurtqa elastikligini kuchaytiring. Sizlar bilan mana shu mashqlarni yetkazgan bugun sizga doktor Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha va keyingi videolarda bu mashqlarimizni bexterf kasalligi davomlarini ko'rsatishga ham harakat qilamiz. Hali davomi bor. Kuting degan, kutasiz degan umidamiz hamda Video yoqqan bo'lsa, kommentariyada yoqdi deb yozib qo'yishni har doimgidek unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.